hatto tarjimada ikkinchi qismda jamoamiz bosh murabbiysi Asror Aliqulov ishtirok etmoqda. Asror aka, bugun g'alabani tabriklaymiz. O'yinlarga fikrlaringiz. Assalomu alaykum. Navoiydagi futbol bayramida hammani tabriklayman. Qiziq muxlislarning g'alaba bilan o'yinga berdi hisoblar, chunki o'yinlar o'yinga tashlagan moy bo'ldi. Buxoro jamoasini tezkor kirishni kerakli joylarda bosim qilish, yaxshi vaziyat yaratdi. Oxirgi sekundlargacha Buxoro hujumga zo'r berdi. Maydonda qilgan mehnatlari uchun minnatdorchilik bildirib qolaman. Buxoro aka, Navbahor bilan uchrashuv bilan solishtirsak, tarkibda ayrim o'zgarishlar qildingiz. Bu raketdan kelib chiqibmi yoki o'sha birinchi o'yinda xato qilganlar almashtirildimi? Endi biz har o'yinni tayyorlaguncha futbolchilarni imkoniyatdan kelib chiqib taktik usulda tayyorlaymiz. Endi yangi jamoa, yangi futbolchilar, hammasi har xil, o'sha uchun Navbahordagi ayrim futbolchilar harakatidan biz ko'nglimiz to'lmaganligi uchun ko'rsatdik, qaysi tomonlama kuchayishimiz mumkin edi. Navbahorga yetarli muammolar keltirish mumkin edi, lekin o'sha o'yinda xatolar bo'lganligi uchun shunaqa hisob bo'ldi. Bu bugungi o'yinga keladigan bo'lsak, shu Navbahor o'yinidan keyingi va Buxoroning o'yinidan kelib chiqib shunaqa tarkib qo'ydik. Bugungi uchrashuvni kuzatganlar yoshlar sport, yoshlik sport majmuasini ichini biroz tanqid qilishdi. Umuman fikringiz qanday? Inchim ancha yil oldin shunaqa qilingan, bu rahbariyat tomonidan yangilashmoqchi, lekin yil boshida, yil o'rtasida va adashmasam suhbat bo'lganimizda ular yil o'rtasida almashtirmoqchi, o'sha uchun kelyapman. Inchim ancha eskirib qoldi. Keyingi uchrashuvlarda adashmasam, bitta bo'ladi. Mana shu og'ir o'yin kechadi, masalan bugungi g'alaba bu Navoiy shahri uchun, Qizilqum uchun, derbilik uchun futbolchilardan iltimos qildik, shunaqangi og'ir mehnatga tayyorladik. Bu keyingi raqib ham ikkita mag'lubiyat o'z uyida, shuning uchun o'ylayman shunaqa qiziqarli, juda kurashlarga boy o'yin bo'ladi. Rahmat, Osmonbek aka, mavsumdagi faoliyatingizga super bizga qo'shib qolaverasiz. Rahmat. Omad tilaymiz.